davlat qaysidir ma'noda anglab yetdiki, hozirgi paytda na byudjet, na moliyaviy, na qanaqadir boshqa bir resurslari yetmasligi, hozirgi talabga javob bermasligini, yetmayotganligini bilib turgan holda erkinlik berishga qaror qabul qilingani. Ko'ramiz mana xudo xolasi mana 10 yil 15 yilda qanaqa natijaga erisharkanmiz. Bu hozir natijasini kutish xato hisoblanadi. 5 yil 10 yil kerak bo'ladi. Karantin ham ko'rsatdi-da, masalan, mana meditsinaga erkinlik berilmagani, xususiylashtirilmaganligi meditsinadagi hatto o'sha bizda darajamiz ko'rsatdi. Ta'lim ham mana oxirgi bu haqda hali yana gaplatsak kerak, PISA'dagi natijalar ham ko'rsatib qo'ydi-da, butun dunyoda 3-chi o'rinda turishimizni. Ya'ni davlat yaxshi igrok bo'la olmaydi har qanaqa sohada. Davlat yaxshi nazoratchi bo'lish kerak-da. Ya'ni qaysi soha davlatni nazoratida tursa, u yerda konkurent bo'lmaydi-ku. Konkurent bo'lmagandan keyin sifat o'z xohlasa ham xususiy sektordan o'tib keta olmaydi. Misol uchun mana top institutlarni qaraylik, dunyoning eng zo'r institutlar hammasi xususiy. Davlatniki kam. Eng zo'r institutlarni, eng zo'r maktablar reytingini qarasang, hammasi xususiylashgan maktablarni. Nimaga? Chunki ular o'zini reytingi uchun, o'zini o'sha ekonomikasi uchun, o'zini perspektivasi uchun hamma narsaga tayyor turadi-da. Davlatda sal yondashuv boshqacharoq bo'ladi.